Mansur yava.
çıktım bak yana, korkucu geldi merdana. Aylanıp çıktım bak yana, korkucu geldi merdana. İşkında bulup divana, işkında bulup divana. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi.
yaxshi tilaklarimiz bilan, yaxshi niyatlar bilan davom qildirar ekanmiz. Yana bir bora xonadon ahliga, Shavkat akamizga, Gulsora opalarimizga, Ulug'bek aka, Fazilatxon opalarimizga bugungi to'ylarimiz Hamidbek, Dinoraxonni to'ylari muborakbod bo'lsin deymiz. Hurmatli kelin-kuyov, yana bir bora sizlarga Allohdan bir taxtdan boshlaringizga oldinda rivoj ishlaringizni rivojlagan holda baxtliman deganlardan ham baxtli bo'laysizlar. Mana bugun Hamid, Dinara bugun sizdan to'yingizga o'zlarining chiroyli niyatlari bilan qalbdan juda qilgan mehmonlarimiz bor, do'stlarimiz bor, oshnolarimiz bor. Hammasi yaxshi niyatlar bilan qadam bilan juda qildilar. Bugun o'zlarining tilaklarini o'yinlar bilan ko'rsatdilar. O'zlarining chiroyli tabriklarini mana shu yerda fayzli so'zlari bilan, niyatlari bilan, chiroyli qadam bilan juda qilgan tilaklari bilan bildirar ekanlar. To'yimizni davom ettirar ekanmiz. Yana bir bora xonadon ahliga to'ylar muborakbod bo'lsin deya hurmatli aziz mehmonlar kelganda kelin-kuyovga atalgan to'rt pastamizni olamiz. Marhamat, pastamizga davramizga kelin kuyovimizni men taklif qilaman. Marhamat. Endigi ashulamiz onajonlar siz uchun bo'ladi. Kelinoyim. Damatga vafot onasi borlar onasiga, onasi yo'qlar opasiga, har kim bir-biriga sarılsın. Har bir istagining chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksan
dünyada, ana namı uludur bu cihanda. Anacanlarımız için bir de çıkaylı güldüroz karsaklar gelsin. Toylar mübarek olsun. Endi azlar kering program birgalikda barcha go'zal juftlarimizni o'zlari vals dansga taklif qilamiz. Marhamat. Gelinimizni, kuyovimizni yalnız bırakmayacağız. Beraber valsimize taklif qilamiz. Barcha go'zal juftlarimiz. Marhamat. Güzel çiftlerimizi kering yo'ldan birgalikda marhamat. Abla. Yaşlarınız baktınız, merhaba. Morning.
opalarimizga, Fazilatxon opamizga bugungi Hamidbek Dinoraxonning to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Yana bir bora yoshlar nasllarga Allohdan va baxtdan taxtdan boshlaringiz va oltindan toj, ishlaringiz rivoj tilagan holda baxtliman deganlardan ham baxtli bo'laysizlar. Endi har narsani yakuniy hosil bo'lgani kabi mana shu to'y davrasiga sizlarning ijozatlaringiz bilan yakun yasasak. O'qing, izini qarasiz. Albatta, bugun mana shu yoshlarimizni o'zlarining chiroyli to'y tabriklari bilan qalb ranjida qilgan patronlarimiz bor, ishgorlarimiz bor, do'stlarimiz bor. Chiroyli tabriklarni, tilaklarni sizlardan eshitamiz. Xo'sh keldingiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Marhamat. Allah mutlu mesut etsin inşallah. Ömür boyu emekler dilerim. Hamid bizim kardeşimizdir. Biz de yıllardır birbirimizi tanıyoruz. Yani bir kardeşimize bir farkı yoktur. İnşallah mutlu ve mesutlu olacak. Hayırlı olsun. Hepinize de ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Biz teşekkür ederiz. Rahmet. Allah büyük koca layasını etsin. Uzun ömürlü mutluluklar dilerim. Herkese teşekkürler. Çok sağ olun, var olun. Merhamet. Hamid Jo'roq Bahzamov baxti bilan Shomilan shaharasida yurishida tashkilotlar nasib etsin. Hamid Jo'roq Bahzamov Toshkentda Rahmat azizlar. Yana bir bora xonadon ahliga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Hamidbek Dinoraxonlar baxtli bo'lsin deymiz. Azizlar, bugungi to'yimiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Vaqtimiz chegaralangan. Har narsaning yakuniy intihosi bo'lgani kabi bugungi to'yimizni ham yakunlar ekanmiz. Yana bir bora bugungi xonadon ahliga, to'y sohibi sohibalariga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Shavkat akamizga, Gulsora opalarimizga, Ulug'bek aka, Fazilatxon opalarimizga, Hamidbek Dinoraxonlarning to'ylari muborak bo'lsin deya siz azizlarning yana chiroyli gulduros qarsaklaringiz ostida hamda DJ boshchiligida to'ylar muborak sadolari ostida kelin kuyovni kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Yoshlar, baxtli bo'linglar. Bugun sizlarni Allohim kelin kuyovlik maqomi bilan siylagan ekan. Inshaalloh kechiktirmadan ota-onalik lavozimi bilan ham siylasin. O'shanda ham farzandlar bo'lib kirib tabriklab o'tirish boshimizga nasib qilsin. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmet. Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you